Assalomu alaykum, yuborib obunachilar. Navbatdagi video uchun Urganch shahri tajriba stansiyasida 9 qavatli binomizni 7 qavatli 2 xona kordan sotib chiqibdi. O'zini avtobuslarni ega bedayna, yangi avtobuslar. Bir-biridan go'zal don, беседка, balongohlari, парковка larga kelsak, orqa qismida joylashgan ekan. Buni blogerlar ko'p ekan bu yerda, obunachilarimiz. Kelasizlar, ko'rasizlar, savdolashsa, кредит дом qildirsam bo'ladi ekan, dum go'zal kvartiramiz ekan, obunachilar. Olgan odam nasib qilsin. Boshdan to'lov 250 million, 200 million kreditini davom qildiraverasizlar. Siz ketdik, inshaalloh bilan tomosha qilsangizlar. Obunachilar, kvartiramizni to'liq tushuntirib o'tsak, bismillohi rohmanir rohim deb bu xonamiz mehmonxonadan to'g'ri boshlaydi. Katta hajmli derazalarimiz osilgan, devorlarimiz необычный deb dekoratsiya o'tilgan devorlarimiz гол свет da ayni. Nima deymiz, olgan odam ham, sotgan odam ham shu kvartirani pullari xayrli, bu yaxshi kunlar ishlasin. Yana ro'za Ramazon oyida el Artel firmani konditsionerlari osilgan devorlarimizda. Ular joyimiz zo'r, bu go'zal desak ham bo'ladi. Veranda bu, obunachilar, yana bu tomonimiz yana mahallaga qarashli oynamiz ham katta hajmli, подоконник larimiz, oynamiz. Xullas, zo'r televizor zonamiz ham chiroyli o'tilgan ekan. Bu yerimizda xontaxtalarimiz. Endi bir koridorlarimizda обои, kamera bilan jihozlangan уголок larimiz, remont o'zi fonda bo'ladi, bular qaytadan o'tilgan ekan. Yana kandillarimiz ham go'zallardan, chiroyli qo'ygan. Спальня miz, спальня miz ham одиночка karavotlar qo'yilgan, тумбочка lari. Xullas, namoz o'qilib turgan taqvodor insonni uyi. Olasizlar, kelasizlar, to'g'ri kelib yashayverasizlar. Санузел larimiz ham keng, bu yerda yana прихожка zonamiz. Bu yerimizda раковина, unitaz, vannamiz, 2 metrdan kafeldan unda kir mashinalar ham bor ekan. Kelishgan holda o'zaro savdo qilaverasizlar. Oshxonamiz ham keng tushgan ekan. Oshxonamizdan потолок dan кухня lar qo'yilgan. Bu uchinchi televizorimiz Samsung firmaniki. Mikrovolnovka, E'timod pechka, холодильник imiz, Aristonlarimiz, двухконтурный котёл larimiz ham bu yerda joylashgan ekan. Joyini maqtasam maqtanadigan. Gaz plita neda desangizlar, gaz plitamiz veranda chiqqan, ovqatni chiqmaslik uchun shu yerda joylashgan ekan. Narxi 450 million so'm. Krediti bor, 250 ni mulk egasina bersangizda, 200 million kreditni davom qildirsangiz ham bo'ladi. 20 yillik olingan. Xullas, 2 million 977 ming so'mdan chiqadi ekan, obunachilarimiz. Kelasizlar, ko'rasizlar, savdolashaverasizlar. Ina kadastrlari, ina grafiklarni ko'rinib turibdi. 2 million 977 ming so'm. Kvadratlar ham hammasi bor. Hisoblanasam, lokatsiya 9 marshrutni oxir tajriba stansiyasi. Volgadan o'tganlik. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Aloqa uchun nominasida 88 601 70 70 aloqa. Sog' bo'ling.